Ayol izozlangan yurt albatta taraqqiyot sari yuz tutadi. Chunki ayol qay manzilda yashamasin, qay jabhada mehnat qilmasin, ularning hayotdan mamnun bo'lib, rozi holda yashashi farzandlar kamoloti yurt istiqbolida o'z aksini topadi. Bugun viloyatimizda ana shunday tashabbusli, shijoatli, mehnatkash xotin-qizlarimizning safi keng. Eng muhimi ularning yutuqlari bugun davlatimiz e'tirofida. Ayni paytda studiyamizga tashrif buyurgan El yurt hurmati ordeni sohibasi Rano Valiyeva ham shulardan biridir. Rano opa, avvalo studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Mana bugun, umuman bugun deymiz, yoki shu hafta ayollarni bir kuni bo'ldi-da, ayollarni haftasi bo'ldi. Shunday emasmi? Albatta. Mana respublikamizda barcha viloyatlarda, tumanlarda, chekka hududlarda butun xotin-qizlar bilan katta-katta yig'inlar, tadbirlar o'tkazilmoqda. Bizning mamlakatimizda, bizni yurtimizda prezidentimiz tomonidan ayollarimiz uchun juda katta cheksiz imkoniyatlar eshiklari ochilgan. Har bir ayolning qaysi jabhada bo'lmasin, halol va to'g'ri mehnatlari odilona baholanmoqda. Meni o'zim ham dehqonman, fermerman. Yerning taqdiri menga topshirilgan. Avvalambor yerni sevishim kerak va mening yelkamda turgan zimmamni, burchimni oqilona bajarishim kerak deb harakatlar qilaman. Bizni mamlakatda mana shu qishloq xo'jalik sohasini oladigan bo'lsak, prezidentimiz tomonidan barcha yengilliklar berilgan. Bundan biz ayollar juda ham quvonamiz, faxrlanamiz va yanada shaxtam qadamlar tashlab ishlashga intilamiz. Bizning yurtimizda meditsina xodimi bo'ladimi yoki o'qituvchi bo'ladimi, ma'rifat xodimi bo'ladimi, umuman olganda barcha jabhada ishlaydigan mehnatkash xalqimizga barcha imkoniyatlar yaratilgan. Olis-olis hududlarda ishlaydigan ayollarimiz, meditsina xodimlarimizga oylik ish haqqlarini qo'shimchalar berilyapti. Yoki bo'lmasa, kam ta'minlangan ayollarimizga bepul o'qishlar tashkil etilgan. Hozirgina mana markazga kirdim men. Bir g'ururlanib ketdim. Yoshi chegaralanmagan insonlarimiz o'zi sevgan kasbni o'sharda o'rganmoqda. 3 oy, 4 oy muddatda o'sha bir kasbga ega bo'lmoqda. O'sha kasbga ega bo'ldimi, albatta uni maqsadi bo'ladi, turmushini farovonligi bo'ladi. Bola chaqasiga odilona xizmat qiladigan ajoyib oila xodimi bo'ladi. Albatta. Endi bizni yurtimizda nima deyman? Chekki chegarasiz imkoniyatlar yaratilgan. Shu bobolarimiz aytadida, ayolda birinchi intizom bo'lish kerak, keyin halol mehnat bo'lish kerak. Mana shu narsalar bo'lsa, albatta buyuklikka erishadi deb. Men xalqimni jon dildan yaxshi ko'raman. Vatanimni ham, mana shu tuproqni ham qadrlayman. Bizni yurtda nainki urug' qatnasak, unib chiqadigan bir diyorda yashaymiz-da. Salomat bo'ling. Faxrlanamiz biz ham navoiylik ayollar safida, umuman o'zbek ayollari safida sizdek shijoatli, serg'ayrat insonlar borligidan faxrlanamiz, iftixorga to'lamiz. Sog' bo'ling deymiz. O'tgan 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami, qolaversa kirib kelayotgan bahorning eng aziz bayrami Navro'zi olam bilan yana bir bor muborak etamiz. Bizni diyorda har kuni bayram bo'lyapti. Har kuni ayollarimiz hamisha yurtboshimiz e'zozida turibdi. Shukr qilamiz. Yurtimizga ko'z tegmasin. Hammaga sog'lik, salomatlik. Kirib kelayotgan Navro'zni chiroyli kutib olaylik. Rano opa, sizdan kelgusi bayramlarda bundan da yaxshi yutuqlarni albatta kutib qolamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat.